Ma'lumki, yashil makon umummilliy loyihasi doirasida respublikamizda yiliga 2 million tub daraxt va buta ko'chatlarini ekish va shu orqali shahardagi yashil maydonlarni amaldagi 8%dan 30%ga oshirish nazarda tutilmoqda. Ana shu maqsadda joriy yilning 2-noyabrdan 10-dekabrgacha bo'lgan muddat daraxt ekish bo'yicha dolzarb 40 kunlik deb e'lon qilingan edi. Toshkent viloyatining 22 ta tuman va shaharlarida ham yashil maydonlarni kengaytirish, atrof muhit musaffoligini ta'minlashga alohida e'tibor qaratilyapti. Hududdagi bo'sh yerlar, tomorqalar, ekin maydonlarining chetlariga ko'chatlar qadalyapti. Aholi orasida targ'ibot, tashviqot ishlari olib borilmoqda. Yashil makon umummilliy loyihasi asosida bizni Toshkent viloyatimizning barcha hududlarida mevali, manzarali daraxtlar ekish ishlari boshlandi. Eng avvalo uzum ko'chatlarini ekish. Barcha fermerlarning dalalarida, uvoz joylarida daraxtlar ekishlarini amalga oshiramiz. Biz marrani katta olganmiz. 13 million tub daraxt ko'chatini qishloq xo'jalik tashkilotlari hududida ekiladigan bo'lsa, aholi tomorqasida 4 million tub daraxt ko'chatlari ekiladi. Bu jarayon 2022 yilning mart oyigacha davom ettiriladi. O'zbekiston fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashining tashabbusi bilan navbatdagi seminar Toshkent viloyatining Piskin tumanidagi Mingtepa mahalla fuqarolar yig'inida tashkil qilindi. Qayd etish joizki, aynan mazkur hudud asosan uzumchilikka ixtisoslashgan bo'lib, tomorqa xo'jaliklarining asosiy daromad manbai hisoblanadi. Tadbir doirasida uzumning yangi navlari taqdim etildi, tok ko'chatlari tarqatildi. Tumandagi tomorqalarda yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarining ko'rgazmasi tashkil qilindi. Mazkur mahallada istiqomat qiluvchi Abdujalil Husanboyev yoshligidan uzumchilik bilan shug'ullanadi. Bu yil ham 10 sotixdan ortiq maydondagi tokzordan ko'zlangan hosilni oldi. Daromadini oilining kamko'stiga yaratyapti. Sohaga qaratilgan e'tibor natijasida tuman hokimligi tomonidan Abdujalil akaga ham tokzorlar barpo etish, uzumzorni kengaytirish uchun qo'shimcha yer ajratilyapti. Seminar ishtirokchilari xonadondagi uzumzorni ko'zdan kechirishdi. U kishi bilan tajriba almashdi. Mani ota-bobolarim hammasi shu kasb bilan shug'ullanib kelishgan. 35 yildan beri o'zim ham shug'ullanaman. Hosildorlilar hammasini yig'ishtirib oldik. Ko'mishga tayyorgarlik qilib, toklarni kesibmiz hozir. Bu yilga yaxshi, yomon emas. Noliydigan joyi yo'q. Lekin ob-havoni ham ayrim-ayrim joylarga ta'sir urdi. Shu yerda bahorda bir sovuq keldi. Yana bir arada issiq kelib qoldi. Uni ham ta'siri bo'ldi. Xudoga shukr, yaxshi, yomon emas. Hozir Namangan chillakidan oldin to'g'ri chillak edi. Bundan sal ozgina kechroq pishardi. Biz o'shani o'zgartirdik. Endi hozir 100% mana shu Namangan chillaki bo'lib ketdi. Ro'zg'orimizni Xudoga shukr, mana ish qilib uylar quramiz, mashina olamiz, to'y qilamiz. Yo'nalishim ko'p tarmoqli. Paxta, urug'lik super elita g'alla ekamiz. Yana bog'larimiz bor. Mayski gilos ekkanmiz. Olma, g'alla, paxta natijalarimiz yaxshi bo'ldi. G'alladan bo'shagan maydonga 30 gektar fasol kartoshka ekkanmiz. Uni endi yig'ib olyapmiz hozir. Mana 2 gektar yer ajratib, o'shaga uzum ekmoqchimiz. Hozir yer tayyorlash ishlari ketyapti. Bugungi seminarda qatnashib, o'zimizga kerakli taassurotlarga ega bo'ldim. Ko'chatni qayerdan olishdi, qanaqa navini olishni maslahat berishdi. O'sha tavsiyalar asosida ish olib boramiz. Mazkur mahallaning markaziy ko'chasiga tajriba sifatida eni 10 metrdan ziyodni, uzunligi 1 kilometrni tashkil etuvchi temir ishkom qurilishi boshlangan. Buning uchun imtiyozli kredit puli ajratildi. Viloyat fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalarini kengashining amaliy yordami bilan tok ko'chatlari keltirildi. Seminar qatnashchilarining navbatdagi manzili mahalladagi Bodomzor ko'chasi, 10-chi uyda istiqomat qiluvchi Sharifa Soddiqova xonadoni bo'ldi. Mazkur oila ham tomorqachilikda katta tajriba to'plagan. Uzumchilik, meva sabzavotchilik bilan shug'ullanadi. Bundan 2 yil oldin xo'jalikka har bir oila tadbirkor dasturi bo'yicha imtiyozli kredit hisobidan 4 sotix tomorqaga issiqxona qurib berilgan edi. Bugun kaftdek yerda 3-4 kishining bandligi ta'minlangan bo'lib, tomorqadan olinayotgan daromad oilaga baraka keltiryapti. Biz o'zimiz avvaldan dehqonchilik qilib, tarvuzxon ekardik dalalarga. Mana issiqxona qurdik. Bu yilgi ko'klamda ham bolgarskili ekib, daromadini oldik. Xudoga shukr, yomon bo'lmadik. Davomiga rediskali ekdik. Rediskani bir qismini sotib bo'ldik. Endi joyini tayyorlab, chiroyli qilib, ismaloq sepmoqchi biz. O'zimiz ermak qilib, o'zimizga ish topib harakat qilib yuribmiz-da. Sog'lig'imizga ham foyda, daromadga ham, hamyonimizga ham foyda. Tirikchiligimiz mana shundan ish qilib, dehqonchilik orqasidan shu yolg'iz o'g'lim bor, daromadlarini yig'ib, qurilish qilishga harakatimiz bor, uy solamiz deb niyat qilganmiz. O'g'limni uylantiraman.
Яхш келелер қалайды, ниет қып отырып бізі. Қоны қошыларым, мана қанчы-қанчы адамлар келішіп, көрішіп, қайран болып, ей, мұнақы болар екен, бізе машинақа жойла қыламыз, деп гапырып кетішті. Шу махалада истиқомат қилувчи Рахим ака Мажидов ҳам деҳқончиликда янгилик киритишга интилади. Бозорда талаб юқори бўлган маҳсулотни issiqxona шароитида етиштиради. У кишининг бир қатор тажрибалари ўзининг ижобий самарасини берди. Маҳаллада оммалаштирилди. Хусусан Рахим аканинг issiqxona шароитида узум етиштириш усуллари бугун нафақат маҳаллада, балки туманда оммалашмоқда. Мазкур усулнинг аҳамиятли жиҳати шундаки, issiqxonadagi ҳосил очиқ майдондагига нисбатан эрта пишади. Toklar ostidagi yerdan ham yiliga 3-4 marotaba hosil olinadi. Ko'kat, sabzavotlar yetishtiriladi. Bu ishxonamizda 8 yil bo'ldi, mana uzum yetishtiramiz. Tagidan keyin chesnok, rezka, bodring, arqa-marqa ekib boraveramiz. Kasallik havodan keladi, tashqaridan keladi. Shu narsalarni ishxona qaytaradi. Mana kirangani olganimizda keyin betga setka to'ylarimiz bor. Ularni yopamiz. Yozda. Betga pashcha ham kiraolmaydi. Ishxonada uzum yetishtirganda ochiq yerdagiga nisbatan 1 oy 20 kun farq qiladi, odroq yetishtiradi. Mana rizamat uzumlarimiz iyun oyiga pishish kerak, shundan may oyiga pishib beradi. Bir oy oldin pishib beradi. Daromad yaxshi o'shinga yarasha. Bahor oyi yetishgan narsa kamroq bo'ladi, narxi ham qimmatroq bo'ladi. Kengash tomonidan kelishotdi, mana ko'rib, hammasini yordam beryapti, mana ko'chaga o'zimiz yetishtirgan mahsulotlarni sotish uchun dala do'konlar quratdik. Ishxonada kelib so'raganlarga maslahat berib, yaxshi tomonlarini o'rgatdik. Bizani qilgan ishlarimizni ko'rishib, yangiliklarimizni ko'rib, mana ko'pchilik havas qilib, yana 10-15 ta mahallamizdan ishxonada o'zim yetishtiradiganlar ko'payishotdi. Tajribali dehqon o'zining shaxsiy jamg'armasi hisobidan xonadonning 10 sotixdan ziyod tomorqasiga 2 sotixdan 5 ta issiqxona qurgan. Har bir issiqxonada tomchilatib sug'orish tatbiq qilingan. Ekinlarning turiga qarab joylashtirilgan. Bundan 1 oy oldin mana bu issiqxonada ekilgan qulpinay pishib yetilyapti. Hademay uni bozorga chiqarish boshlanadi. Navbatdagi issiqxonaga esa rediska urug'i qadalgan bo'lib, uning hosili dekabr oyining o'rtalarida pishib yetilar ekan. Tomorqada ekinlar shunday joylashtirilganki, oila yilning 12 oy davomida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yangi uzilgan holatida chiqaradi. Rezki ekamiz, ikki martalab, keyingisiga bodring, pomidori ertaga qilib yetishtiramiz. Hozir endi Bambetga yana yangilik qilib kivi ekmoqchi turibman. Tepasiga osmalatoy qilamizda, qulpinaga ekvoramiz, xudo xolasa. Ikkinchi joylarimiz bor qulpinalar, hozir nishona berdi. Keyin yerga chesnok qo'yganmiz, chesnoklar tayyor bo'lgan. Chesnok olib o'rniga keyin ertak bodring ekiladi. Rezka ekiladi mana hozir. Yerdan 3-4 martalab foydalanamiz. Toylar qilyaptik mana uy joylar qilyapti yangitdan. Seminar qatnashchilari xonadonning oldida ko'cha bo'yidagi bo'sh maydonga tok ko'chatlarini qadashdi. Shu tariqa yo'lning ikki bo'yiga mevali va manzarali daraxt ko'chatlari ekiladigan hudud yashillikka burkanadigan bo'ldi. Mingtepa mahalla fuqarolar yig'inida 680 ta xonadon bo'lib, deyarli 90% uzumchilik bilan shug'ullanadi. Mahallamizning umumiy maydon 189.7 gektar bo'lsa, shunda 50 gektari uzumchilik bilan band qilingan. Bizani mahallamiz tumandagi tomorqadan unumli foydalanayotgan mahallalar orasida o'z o'rni, o'z nufusiga ega. Bitta tomorqadan 3 xil hosil oladigan fuqarolarimiz, ilg'or namunali tomorqachilarimiz ham ko'p. Har bitta xonadon o'zining tomorqasiga qarab, o'zini qilayotgan mehnatiga qarab daromad oladi. Seminarlar tok tegiga 90 bosta ekinlarni ekish, ertangi ekinlarni ekish, toki tokimiz mevaga kirib olgunicha yerda unumli foydalanish bo'yicha ma'lumotlar berishdi. Bu yildan boshlab shu mana fermerlar kengashi bilan yangi uzum navlarini parxish qilish bo'yicha, eskirgan uzum ko'chatlarini o'rniga yangilarini ekish bo'yicha ishlar boriladi. Bugungi seminarimizda yashil hudud bo'yicha takliflar, maslahatlar berildi. Shunga ko'ra mahallamizdagi har bitta xonadonda manzarali va mevali ko'chatlarni ekish va yashil hududni iloji boricha kengaytirish bo'yicha maslahatlar olindi, rejalar tuzildi. Har bitta xonadonda mevali va manzarali ko'chatlarni ekishni yo'lga qo'yamiz. Piskent tumanining Mingtepa, Bekobod, Yangiobod mahallalari uzumchilik, ko'chatchilikka ixtisoslashgan bo'lsa, G'ayrat mahallasi qulupnay yetishtirishga, Kultepa mahallasi kartoshka yetishtirishga, Navoiy mahalla fuqarolar yig'ini bulg'or qalampir issiqxonadan unumli foydalanishga ixtisoslashgan va aholini bu borada juda ham katta tajribaga ega. Yaxshi tomorqachi xonadonlar tajribasini boshqa mahallalarga ham o'rgatish, ommalashtirish maqsadida seminar trening olib borilmoqda. Tomorqa madaniyatini yuksaltirish bilan bir qatorda daraxt ekish, ko'kalamzor
takomillashtirish ishlariga ham e'tibor qaratilmoqda. Har bir mahallalarda xonadonbay o'rganish ishlari olib borilmoqda. O'rganishlar natijasida dastlabki hisob-kitoblar olib borildi. 750 ming tub mevali va mazarali daraxt ko'chatlari ekish rejalashtirildi. Ayni kunlarda ushbu daraxt ko'chatlarini yetkazib kelib, mahallalarga taqsimlash va ekish ishlari boshlandi. So'nggi kunlarda mamlakatimiz va atrofimizdagi davlatlarda kuzatilgan noodatiy hodisa atmosferadagi chang miqdorining odatdagidan bir necha barobar ko'paygani yillar davomida tabiatga qilingan noto'g'ri munosabatning oqibatidir. Iqlim o'zgarishi bilan bog'liq hodisalarning oldini olish uchun albatta tabiat atrof-muhitga bo'lgan munosabatni tubdan o'zgartirish taqozo etiladi. Ana shu ma'noda davlatimiz rahbari tomonidan asos solingan yashil makon umummilliy loyihasi naqadar ahamiyatli ekanligi yanada ayon bo'ldi. Bugun yerga qadalgan daraxt albatta ertaga mevasini beradi. Issiq kunlarda atrofni salqin tutadi, chang g'uborlarni o'ziga yutadi, atmosferani tozaligini ta'minlaydi. Shunday ekan, mazkur loyihada har birimiz faol ishtirok etishimiz lozimki, bu bilan avlodlarga musaffo tabiatni, borliqni qoldirishga hissa qo'shgan bo'lamiz.